Assalomu alaykum obunachilar. Bugun sizlar bilan Konza FF do'stlar. Men agar tez 50 ta obunachini shatar qilib olsam, mana shu akkauntni ko'ryapsizlar. 50 ta obunachidan keyin nima bo'lishini bilasizlar, 50 ta obunachi bo'lgandan keyin. Mana u narsalar bor. Mana futbolda kelgan narsalar bor. Hammasi yaxshi, zo'r. Mana narsalar bor, ko'ryapsizlar. Emotsiya 6 ta olingan. Skill olinmagan. Kolleksiyada mana olingan, mana olingan yaxshiroq. Ili mana kelgan, mana ular bor, xullas. 50 ta bo'lamiz-ku, 50 ta bo'lganda stream qilib shu akkauntni tikib yuboraman. Top 1 olganga shu akkaunt berib yuboriladi, ko'rib chiqishinglar mumkin. Mana ko'rib chiqishinglar mumkin. 81 ta jeton bor. Bitta qarang keladigan bo'lsak. Mana ko'rishinglar mumkin, Grozaga 2 ta, Akamga 2 ta, XMga 1 ta, Plazmaga 1 ta, shularga bittadan, A80ga 1 ta bor ekan. Mana yaxshiroq. Yumpiga 2 ta, bunga 1 ta, bunga 2 ta, 2 ta. Xullas shu akkauntni tikib yuboraman. Donaterskiy akkaunt. Ja, anaqa donaterskiy bo'lmasa ham yaxshiroq akkaunt. Men o'zimga yaqin oralarda hozir men bu shu 50 ta obunachi qilinglar, tez 50 ta obunachi qilinglar. Ishoninglar, menga javob 50 ta obunachi qilinglar. Mana 880 ta almas olingan, 120 ta almas olsani bo'ldi. Menga ishoninglar, shuni 50 ta obunachi qilib beringlar. Menga ishonib 50 ta obunachi qilib beringlar. Shuni birinchi kuni stream yo'qib, top 1 olgan kishiga misha akkauntni berib yuboramiz. Xayr do'stlar, shuning uchun obuna va like tas bosib qo'yinglar, 50 ta bo'laylik, keyin shu akkauntni yutaveringlar. Xayr do'stlar.